1, 2, 3, 4 o'rtoqlar. Atigi 240 ming so'mga mana klaviaturani 4 xil rangini qaranglar o'rtoqlar. Super narx. Bular o'rtoqlar mexanika emas, membrana hisoblanadi mana. Ovozlari yaxshi. Buni ofislarga ham ishlatsanglar bo'ladi o'rtoqlar. 4 ta mana gradient, mana rozoviy rang o'rtoqlar. Orange grey rang o'rtoqlar. Qora yellow rang o'rtoqlar. Mana buni qaranglar. O'zida mana bu yerda rang regulovkasi bor, RGB podsvetkalari ham bor o'rtoqlar. Kelinglar hozir buni yoqib ham ko'rsataman sizlarga. Mana yonishlarini qaranglar o'rtoqlar. Podsvetkalari ham o'ziga mos, chiroyli turibdi. Рабочий stollarni juda byudjetni yasatib olishga sizlarga zo'r imkoniyat. Mana knopkalarni bossanglar, har xil rejim podsvetkalari bor. Mana gradient variantida o'rtoqlar. Mana harflarni yonidan ko'rsatadi, ko'rdinglarmi? Bunaqa klaviaturalarni mexanikasi o'rtoqlar 600 ming, 700 ming turadi. Agarda byudjetingiz bo'lmasa 240 mingga shuni kelinglar, olib ketinglar. Chargeringni hamma do'konlarda mavjud. Pastda adreslarni yozib qo'ydim. Bu Furiku brendidan gaming keyboard IP98 degan model o'rtoqlar. Shu 4 ta klaviaturadan qaysi rangi sizga yoqqan bo'lsa o'rtoqlar, kommentda yozib qoldiringlar va kompyuteri bor, ofisda ishlaydigan yoki просто любитель oddiy gamer o'rtog'inglarga buni jo'natib qo'yinglar.